Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Bugun, ya'ni 2022-yilning 1-mart kuni Rossiya Federatsiyasining mudofa vaziri Sergey Shoygu Moskvada Ukraina bo'yicha o'tkazilgan selektor yig'ilishida rasman Rossiya o'z oldiga qo'yilgan maqsadga erishgunga qadar Ukrainada harbiy harakatlarni, aniqrog'i urush harakatlarini olib borish haqida ma'lum qilgan. Bunga javoban Ukraina mudofa vazirligi va Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Ukraina hududida harakat qilayotgan barcha Rossiya qo'shini harbiylari uchun maxsus qaror chiqargan. 1960-yilning 16-dekabrida Germaniyaning Bonn shahrida tashkil qilingan Deutsche Welle, ya'ni nemis to'lqini axborot agentligining rasmiy saytida e'lon qilingan ma'lumotga ko'ra, diqqat qiling. Ukrainada harakat qilayotgan Rossiya harbiylaridan oq bayroq ko'tarib, qurolini topshirib, Ukrainaga taslim bo'lgan har bir harbiyga 5 million rubl miqdorida pul beriladi. Siz hozir yo'g'i deyishingiz mumkin. Biroq bu xabarni Ukraina mudofa vaziri Aleksey Reznikov o'zining Facebook'dagi sahifasida ham ochiq ko'rinishda yozib, aniq va rasmiy ma'lumot ekanligini tasdiqlagan. Eslatib o'tish joizki, turli kanal yoki saytlardagi qurbonlar to'g'risidagi fake xabarlarga ishonishdan oldin uni manbasini tekshirib ko'ring va aniqligiga ishonch hosil qiling. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.